Diqqat, disclaimer. Ushbu video kontent bizniki emas, ammo bizning maqsadimiz uni o'g'irlash yoki o'zimizniki qilib ko'rsatish emas. Biz shunchaki kontentni rivojlanishi uchun uni o'zbek tiliga tarjima qilyapmiz. Bizni avtorga hech qanday adovat muruvvatimiz yo'q. Shunchaki videoni mazza qilib tomosha qiling, like bosing, obuna bo'ling. Xullas, mazza qiling. Men mingtashliklarni mana shu 4 saroyda o'z sivilizatsiyalarini qurishlar uchun yaratmoqchiman. Bular o'rmon, cho'l, okean va ender. Bu shiterlar o'z jamiyatlarini qurishadi va biz ularni bitta jamoa qolmaguncha urushtiramiz. Hey, yo, keling dastlab o'rmon jamoasini teshkiramiz. Junursen, bu orolda bo'rilar bor ekan. Xo'sh, nima deysan, birodarim? Agar ularga hech narsa bermasang, jamoang tamom bo'ladi. Yo'q, faqat men o'ylayotgan narsani qilaman dema. Birodar, men buni sendaylar uchun aqlli qaror deb qabul qilaman. Jonathan bechora bola. Ha janob, endi ancha yaxshi ko'rinyapti. Birodar, nima hazillashyapsanmi? Sen dahshatlisan. Yana bu juda ham kichkina xudo. Bu qishloq endi ancha yaxshi ko'rinyapti. Jonathan, birodar, qaranglar kimlar qaytib keldi. Jonathan, ular juda tez qaytib kelishdi. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Birodar, nahotki bu hiylang ikkinchi marta ham ishlaydi deb o'ylagan bo'lsang. Yoda! Kechirasan, birodar, sen dalbayo. To'xtang, nega daraxtda uy quryapsiz? Demak, menga aytmoqchisizki, siz bo'rilardan qutulish yo'lini tepada yashash, ya'ni daraxtda uy qurish deb hisobladingizmi? Sizlar eng kuchsizi va eng qo'rqog'isiz. Sizlar jazolanasiz. Qani keting. Mana shunday. Bu boshqalarga o'rnak bo'lsin. Agar shunday qilaversangiz, boshqa jamoalarga yutqazasiz. Yomon sakrash bo'ldi-yu. Birodar, rost gapiryapman. Bu juda ham zo'r sakrash bo'ldi. Men bilan ishlashni xohlamaysanmi? Birinchi senga suyak berishim kerak edi-ya, lekin xavotir olma. Men qayer suyaklar bilan to'lib yotganini bilaman. Kechirasan, birodar, menga xullas suyaklaring va organlaring kerak. Va xo'sh, mening do'stim. Yangi ko'rinishing shunchaki olov. Xo'sh, seni nima deb atasam ekan? Men seni Big J deb atayman. Nima? Yaxshi, o'rmon jamoasi tanishing. Bu sizning yangi xo'jayiningiz. Xullas, siz u aytgan hamma narsani qilishingiz shart. Unga quloq solsangiz, bo'rilar boshqa sizga hujum qilmaydi. Rozimisiz? Mana shu men ko'rishni xohlagan narsa. Yangi boshlig'ingizga saxiyligingizni ko'rsating va uni boqing. To'xta, bu yerda sabr nima qilyapti? Sen nima, Bilchayni ustida kulyapsanmi? Bilchay bor. Siz intizomli bo'lishingiz kerak, yigitlar. Jonathan, axir men boshqa orollarni ham teshkirishim kerak. Ularni senga topshirdim, Bilchay. Mayli, xursandchilik qiling, yigitlar. Bu shahar juda yaxshi ko'rinyapti. Cho'l unchalik ham yomon joy emas ekan. To'xtang, cho'lning o'rtasida ichimlikni qayerdan oldingiz? O'sha suvni sen sotyapsanmi? Qanday qilib biznes? Xullas, suyuqlikni qayerdan olyapsan? Cho'lning o'rtasida quduq qildingmi? Bu juda ajoyib. Birodar! Bu juda ham dahshatli. Seni jazolayman. Endi qayerga boramiz? Yigitlar, juda yaxshi ko'rinyapsizlar-ku. Nima, kasal bo'ldingizmi? Aytgancha boyagi narsa jitini siydiga edi. Buni unuting. Xo'sh, kelinglar, sizlarni davolaymiz. Mayli, mana bu kaktusni yeyish sen uchun foydali deb o'ylayman. Birodar, o'zingni bos. Sen mana shu narsani yeyishing kerak, bo'lmasa kasallikdan o'lasan. Yo'q, birodar, tikanlardan xavotir olma. Shunchaki tez ye, hammasi o'tib ketadi. Bu rosa ham ish berdi. Ko'rdingmi? Menga bemalol ish bo'ladi. Voy bila! Yigitlar, kaktusni yemang. Kech qolibman. Birodar, bu yerda umuman yashab bo'lmaydi-ku. Qiziq, okean jamoasi bu yerda qanday qilib yashayapti? Men nimani ko'ryapman? Nima, sizlar baliqmisiz? Bu umuman noodatiy. Men bir nima aytmoqchi edim. Sizlar ko'z oldimda xuddi multfilm personajidek ko'rinyapsiz. Nima, yigitlar, baza qurishga qurbingiz yetdimi? Yomonmas, lekin qanday qilib qo'l va oyoqlarsiz? Yo'q, bu endi nimasi? Jonathan, bu orolda dengiz maxluqlari bor ekan. Bu yomon, lekin siz qo'lingizdan kelgan hamma narsani qilishingiz kerak. Men mana buni nazarda tutdim. Masalan, siz qandaydir yo'l bilan baliqqa aylanibsiz. Endi qandaydir maxluqqa aylana olmaysizmi? O'z umuman qanday qilib transformatsiya qildingiz?
Mayli, bu muhim emas. Kelinglar endi o'sha mahluqni yeyishga urinib ko'ramiz. Umid qilamanki, dengizda rejalarim ish beradi. Yo, qani ketdik. To'xtang, nima? Siz uni butunligicha yemoqchimisiz? Bu shafqatsizlik. Yo, birodar, bu orolni ko'rinishi eng yaxshisi. Avval okean jamoasi, endi esa sizlarmi en jamoasi? Bu oroldagi jitillarning bo'yi juda uzun ekan. Yo, bu juda zo'r. Nima? Sizlar teleportatsiya qila olasizmi? Oh, bechora. Bu yana qanaqadir? Teleportatsiya qila olishingizning sababi shumi? Yo, birodar, sizlar juda ham atiqasiz. Lekin nima bo'lganda ham bu juda ajoyib. Oh, Junursan, yaxshimisan, birodar? Bu yana qanday sassiq? Junursan, la'nati! Oh, yigitlar, nima? Teleportatsiyangizni tekshirib ko'ryapsizmi? Mayli, faqat bu joyda teleportatsiya bo'lmang. Yo, what the fuck? Yo, o'zingni bos, men hozir uni olaman. Va yigitlar, bugunga g'alati narsalar yetadi. Birodar, Big J sizlarga nima qildi? Nima bo'lganda ham bu ish beribdi. Sizlar haqiqiy jangchi bo'libsiz. Yo, meni yordamchim Big J, buni qanday qilding? Yomon jitillar. Birodar, bu yerda nima bo'ladi o'zi? Men buni tushundim. Sen bir vaqtning o'zida ham bo'rilarni boqibsan, ham jitillarni intizomli qilibsan. Bu juda aqlli, senga ishongandim, Big J. Birodar, bu nima? Yo, cho'l jamoasi hujum qilyapti. Cho'l jamoasi juda tez tayyor bo'libdi-ku. Yigitlar, bu yerda nima qilyapsiz? Yo'q, faqat bu men o'ylagan narsa emas. Yo'q, shoshmang yigitlar, unutmang. Yaxshi tushlar ko'ringlar. Birodar, bundan yomoni yo'q. Ular zaharni butun o'rmon jamoasiga ichirishibdi. Big J, sen o'rmon jamoasining yagona umidisan. Biz cho'l jamoasiga zarba berishimiz kerak. Xavotir olma, bratishka. Nimani topishga urinyapsan? Junursan, sen butun ko'lni zaharlayapsanmi? Big J o'yinlarni yoqtirmaydi. Yigitlar, sizlar yaxshi bardosh berdingiz, lekin hali ham shunchasi tirik qolibdi. Ular bilan qanday shug'ullanmoqchi? Yo, Big J hammani yer tishlatdi. Nima bo'lganda ham o'rmon jamoasidan kimdir tirik qoldimi? Yo, ajoyib, bittasi tirik qolibdi, deyarli. Shunchaki uni tirik saqla va seni jamoang g'alaba qozonadi. Birodar, bu yerda boshqa bir urush bo'lyaptimi? Bu yana qanday jang bo'ldi? End jamoasi suvga tusha olmaydi, chunki ular Enderman. Okean jamoasi esa quruqlikka chiqa olmaydi, chunki ular baliq. Mana bunisini oyog'i bormi? Birodar, bu dahshatni o'zi. Yop, to'xtang. Bu Big J'mi? Big J qanday qilib? Yo, sen mana bu yigitlarni yeganing uchun teleportatsiya qila olasanmi? Xo'sh, Big J, nima qilmoqchisan? Axir ular dengizda-ku. Ular chala-baliq qo'l. Yo, Big J'ning qo'lidan hamma narsa keladi. Qani ketdik, o'rmon jamoasi g'alaba qozondi. Bo'ldi, men seni tushundim. Kel qaytadan. Big J'ning jamoasi g'alaba qozondi. Ko'proq videolar uchun obuna bo'lishni unutmang.